Assalamu alaykum. Kitap o'qish munbiri avlodlar to'rbetining aziz mushtariylari. Munbirimizga yangi kelgan hurmatli qarindoshlar. Mening ismim Nuriya Rahmat. Men hozir Shvetsariyaning Vali rayonidagi Verkoran deydigan bir tog'liq kentda. Havo sovuq. Bugun 2020-yildagi eng oxirgi bir kun. O'tgan bir yilni qandaq o'tkazdik? Qandaq bir yil bo'ldi? Albatta buni har birimiz o'zimiz baholaymiz. Men faqat mana shu bir yilning eng oxirgi bir kunda sizlarga biroz bo'lsa-mu, zararchilik bo'lsa-mu, biroz xushallik ato qilishni orzu qilib bu yer turibdiman. So'qda og'zirim gap kelmay qoldi. Bugun hozirlarga ikki she'r tayyorladim. Biri do'stim Dildos Terman tarjima qilgan amerikalik shoir Alan Steiner Rice'ning bir she'ri. Yana biri yosh shoir Habibning bir she'ri. Oldi bilan do'stim Dildos Terman tarjima qilgan bu she'r hozirlarda bo'lsin. Xushallikqa marhamat. Her kim her yerde izler xushallik. Bu bir haqiqat. Ba'zisi müşküldür, müşkilat go'yo ona erishmek. Müşküldür çünkü xiyolimizda xushallik faqat mavjuddir. Nada bo'lsa yetarlik boylik va shuhrat. Shunga izlaymiz uni tinmasdan. O'yin bor yerdan, nam ataqlardan, pul pushaklardan, mal dunyolardan. Xabarsizmizki, xushallik asli bir ruhiy holat. Kuyimchan her kim yetallaydigan bir esil xislat. Çünkü xushallik berganlar o'zi hep shodlik topar. Beg'ishligining cho'lpon bo'p tunda sana nurlar chachar. Shundoq hayotda har birimiz xushallik istaymiz. Haqiqiy mangulik xushallik o'zimiz erishganlarimizdan mamnun bo'libla emas, texmo başqalarga beg'ishlab, başqalar bilan tang bahramon bo'lish orqali erishgan xushallikdir. Shundoq emasmi? Xo'sh, endi diqqatinglarda Mas'ud Muhammad Habibining Hayot bir kun u dal bugun nomli she'ri. Hayot bir kun u dal bugun. Habibi. Doim shundoq sürmen xiyol. Biz kim edik, do'stim tönögün. O'tmishlardan oldikmi saboq va kimlarga aylandik bugun. Qimmatini bildik qancharat. Bugun edi o'tmishda har kun. At edik katta qanchisi chiqarmadik ma'nili yakun. Zarlandikmi ya, qildik shukr. Yeshildimi kutgan sir tugün. Külpet kelsa avzili sabr, o'z bo'yniga tashidu cho'gin. Har bir kunni bugun deb atab, bugun ichra ketarkan har kim. Bugunlarni qadrlash kerak, atlarni qilayli surgun. Kim biladi, kelar na qismat. Biz hayotmi ata ya o'gün. Şu hikmetni bildim aslida. Hayot bir kun va u dal bugun. Nima degan esil she'rlar ha? Xo'sh, tuvanda qizim Dilfuruz G'ani o'zi ishlagan va o'rindigan tuvandagi muzika bilan yangi yilinglarni chin dilimdan qutlaqlayman. Salomatlik, xotirjamlik, natijalik yangi bir yil hammamizga yor bo'lsin. Xayr xo'sh. Kelar yil ko'rishaylik.